Kobaltda oyoq tegdan qishda sovuq, yozda issiq kelishini muammosi. Bu muammo o'z zavodda chiqmaydi. Ayrim qo'li-gul ustalarimiz tomonidan qo'yiladigan xato sifat evaziga kobaltchilar ancha qiynalib yurishadi. Mana shu gaz ustanoq yoqganda ayrim gazchilar, Qo'shtirnoq ichidagi gazchilarimiz, qo'li-gul ustalarimiz shuni ish qilishadiki, qishda sovuq, yozda issiq kirib yuradi. Keyin mashinani ichiga mana gaz kabelni bo'lishini ko'rasizlarmi? Qanday o'tgan? Mana yerda chiroqli qilib teshsa zo'r o'tadi. Buni mana rezinkani chiqarib qo'ygan, ko'rasizlarmi? Bu nima ahvol endi? Hurmatli Qo'shtirnoq ichidagi gaz ustanovchilar, ayrim ustalar. Shu kabelab o'tganda mana shu rezinkani teshib o'tinglar. Bu Cobalt degasda nima gunoh? Bu xabari ham yo'q-da, bu yerdan bunaqa qilib kabelab o'tganlaringda. Qishda chetdan sovuq urib, oyog'i sovqotib yuradi. Yozda kansini yoqimizda yuraman deganda oyoq to'ydan issiq uradi. Xullas Cobaltdan mana shu rezinkani chiqarmanglar. Mana hozir biz buni kabelni qirqib oldik. Sababi teshib o'tkazamiz. Bitgandan keyin ham sizlarga videoning davomida qanday holatda kabel o'tkazishni bir qator ko'rsatib o'tamiz. Cobaltimiz ishlari bitdi mana. Ko'rishingiz mumkin. Kabelni xuddi shunaqa qilib rezinkani teshib olib o'tilsa, bu joyiga keltirib qo'ysa, ortiqcha chang, hid, tutun, qishda sovuq, yozda issiq kirmaydi. Mana oddiy narsa, bitta leza pichoq bilan bitta kesiladi. Kabel o'tgandan keyin bu yerda o'zi qisib oladi kabelni. Hurmatli qo'li-gul ustakalar, iltimos videoni shu tanishlarga unutib olinglar. Cobaltchilar ko'proq tarqalsin, o'zlaringiz foydalaning. Kabelni shunaqa qilib o'tinglar. Men aytaman, tagida shunday rezinkani tushirib olib qo'ymanglar, iltimos.